Assalomu alaykum, Texnodom obunachilari. Mana hozir sotuvda dispanser ishlab chiqaradigan apparat modeli MGX 462L, скорости 1200 бумага в минуту, полный автоматический, почти yangi, ishlamagan. Mana holati. Bu o'sha chiqargan mahsulot. Umuman tayyor biznes, kim agar boshlasa, baraka topadigan biznes. Olayotganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz.